Assalomu alaykum do'stlar. Bizda tezkor film va biz boshladik. Bugun sizlarga qidiruv filmi haqida hikoya qilib beramiz. Film hammaga tanish bo'lgan kompyuterning Windows operatsion tizimi ko'rinishi bilan boshlanadi. Bosh qahramonimiz qizi Margo uchun kompyuterda yangi Windows akkaunti yaratadi va qiziga tegishli fotosuratlarni joylay boshlaydi. Ekranda biz bosh qahramonimiz oilasining esdalik video va rasmlarini ko'ramiz. Fotosuratlar hamda videolardan ko'rishimiz mumkinki, bu oila juda ham baxtli hayot kechiradi. Ammo afsuski, bu baxtli oilaning baxtiga putur yetadi. Bosh qahramonimiz Davidning turmush o'rtog'i saraton kasalligiga chalinadi. Namunali oila boshlig'i sifatida David turmush o'rtog'ini har tarafdan qo'llab quvvatlaganini bizga bildirishadi. Kasallik vaqtinchalik ortga chekinadi. Afsuski, tez orada kasallik yana qaytalanadi. David ayolini yana kasalxonaga joylashtiradi. Ammo biroz vaqtdan so'ng Davidning ayoli vafot etadi. Film sujetiga ko'ra asosiy voqealar Davidning turmush o'rtog'i Pamela vafot etganidan so'ng 2 yil o'tib sodir bo'ladi. Hozirda Davidning qizi Margo ancha ulg'aygan. Endi u maktabda bitiruvchi sinfda o'qiydi. Bir kuni Margo biologiya fanida birga referat tayyorlash uchun dugonasinikiga tunab qolgani mehmonga borishini aytadi. Margo baholarga o'qiydi va dadasi David u bilan faxrlanadi. David har doim qiziga "Men sen bilan faxrlanaman. Onang tirik bo'lganida u ham sen bilan faxrlangan bo'lar edi" deb yozib yubormoqchi bo'ladi. Ammo eski yaralarini qayta tiklamaslik uchun shu zahotiyoq xabarni o'chirib tashlaydi. David qancha harakat qilmasin, turmush o'rtog'i vafot etganiga sira ko'nika olmaydi. Margo dugonasinikiga ketgan kuni yarim tunda Margo otasiga bir necha bor qo'ng'iroq qiladi. Ammo chuqur uyquvga ketgan David telefoniga javob bera olmaydi. Tongda David qiziga qaytib qo'ng'iroq qiladi, ammo qizining telefoni o'chirilganini eshitadi. U qiziga bir necha xabar qoldirib ishiga ketadi va ishiga yetib kelib xabarlarni tekshiradi. Qizi Davidning xabariga javob qaytarmaganligini ko'rgan David unga yana qo'ng'iroq qila boshlaydi. Birdan David bugun payshanba ekanligini va payshanba kuni Margoning pianino darslari bor ekanligini eslab qoladi. David pianino bo'yicha Margoning o'qituvchisiga qo'ng'iroq qiladi. Ammo u Davidga qizi Margo pianino darslariga yarim yil oldin kelmay qo'yganini aytib, Davidni hayratda qoldiradi. Margo kim отказалась от занятий полгода назад? David qizi har hafta undan pianino darslariga deb yaxshigina miqdorda doimiy pul olishini eslaydi. David qizining maktab o'qituvchisi bilan bog'lanadi va Margo bugun darsga ham bormaganini biladi. Qizidan xavotirlanib David politsiyaga xabar bermoqchi bo'ladi, ammo ukasi unga Margo do'stlari bilan qayerdadir yurgan bo'lishi mumkin ekanligini aytadi va fikridan qaytaradi. David qizining do'stlari bilan bog'lanish uchun Margoning ijtimoiy tarmoqlardagi qizining profillarini qidirib topadi va ularning barchasi yopiq akkaunt ekanligini ko'radi. Ilojisiz qolgan David kompyuterdagi xotini Pamning profiliga kiradi. Pam Davidan farqli o'laroq qizi bilan bog'liq barcha ma'lumotlarni saqlab yurgan. David Isaac ismli yigit Margoning eng yaqin do'sti deb yozib belgilagan telefon raqamini ko'radi va telefonga Isaacning onasi javob beradi. Isaacning onasi Davidga o'g'li yaqin do'stlari bilan bir kunga toqqa safarga ketishganini, tog'da aloqa juda yomon ekanligini va Margo safarga aniq taklif etilganini aytadi. Buni eshitgan David o'zini ancha bosib oladi va qiziga uzun va g'azabga to'la xabar yozadi. Ammo xabarni jo'natmay o'chirib tashlaydi. Ertasi kuni Davidga Isaac qo'ng'iroq qiladi va Margo ular bilan birga safarga bormaganligini, u Margoga qayta-qayta qo'ng'iroq qilib bog'lana olmaganligini aytadi. Shundan so'ng David qizi yo'qolganligi to'g'risida politsiyaga xabar beradi. David bilan daraksiz yo'qolgan insonlar bilan ishlovchi mas'ul detektiv Rosemary Vick bog'lanadi. Доброе утро, мистер Ким. Меня зовут Rosemary Vick. U detektiv Vick bilan suhbat chog'ida darhol internetdan detektiv haqida ma'lumotlar izlay boshlaydi. David detektiv Rosemary Vick juda tajribali, mehribon ekanligini, qamoq jazosini o'tab chiqqanlarga yordam berishini va farzandi borligini biladi. Detektiv Vick Davidga qizini topish uchun uning do'stlari, qiziqishlari va sevimli mashg'ulotlari haqida ko'proq ma'lumot berishini so'raydi. Ammo shu paytda David qizi haqida deyarli hech narsa bilmasligini tushunadi. Biroq ma'lumotni yig'ish uchun David qizining noutbukini yoqadi. Shundan so'ng Margoning Facebookdagi akkauntiga kiradi va qizining Facebookdagi do'stlari qatoridagi har bir odamga birma-bir qo'ng'iroq qila boshlaydi. Biroz surishtiruv va tahlillardan so'ng David qizining deyarli do'stlari yo'q ekanligini, maktabi u o'zini hammadan olib qochishini va tog' safariga ham uni shunchaki rahmlari kelganidan taklif etishganini aniqlaydi. Hattoki Margo mehmonga borib, biologiya fanidan dars qilmoqchi bo'lgan dugonasi ham Margoni shunchaki darslarini unga qildirish uchun chaqirganligini va Margo dugonasinikida tunab qolmaganligini, aksincha oqshom payti u dugonasinikidan ketganini aytadi. Detektiv Vick yo'l kameralaridan yozib olingan videoda mashinasiga yoqilg'i qo'yayotgan, so'ng shahardan chiqib ketgan Margo aks etgan videoni aniqlaydi va Davidga jo'natadi. David Margoni izlashda hech bo'lmaganda ozgina yordam berar degan umidda qizning hisob raqamlaridagi amal
amaliyotlarini tekshira boshlaydi va qizi notanish kimsaga $2,500 o'tkazganini, ammo u kimsaning hisob raqami yopilganini ko'radi. David qizining ijtimoiy tarmoqlardagi akkauntlarini yana ko'rib chiqa boshlaydi va notanish Derek ismli kimsani aniqlaydi. Derekning profili alkogol va sovuq qurollar bilan tushilgan suratlarga to'la. David Derek ismli yigitning telefon raqamini internet saytlarida qidirib aniqlaydi va unga qo'ng'iroq qiladi. Derek juma kuni nima qilganini va kim bilan bo'lganini aytishdan bosh tortadi. Ammo politsiya tomonidan so'roq qilinish bilan qo'rqitilganidan so'ng yigit Davidga Justin Bieberning konsertida bo'lganligini aytadi. Shu orada detektiv Vic Davidga Margoning boshqa ism bilan soxta haydovchilik guvohnomasi bo'lganligi haqida xabar beradi. Barcha ma'lumotlar va faktlarni inobatga olib detektiv Vic Davidga qizi aslida yo'qolmaganligi, aksincha u o'z xohishi bilan uydan qochgan bo'lishi mumkinligi haqida taxminini aytadi. Ammo yetarli dalil va isbotlar bo'lmaganligi uchun Margo yo'qolgan kuni tunda otasiga qo'ng'iroq qilgani sababli David bu taxminni asossiz deb hisoblaydi. Qizning noutbukini titkilashda davom etgan holda brauzer xotirasida David online chat platformasi saytini topib oladi va bu platformada qizining akkaunti mavjud ekanligini ko'radi va bu akkaunt orqali qizi qaysi mavzularda kimlar bilan aloqada bo'lganligini ko'ra boshlaydi. Biroz izlanishlardan so'ng David qizi ushbu platformada Pittsburgh shahrida ofitsiant bo'lib ishlovchi Hanna ismli yangi dugoni orttirganini aniqlaydi. Hannaning ham onasi saraton kasalligiga chalingan, kasalxonada davolanadi, ammo dori-darmonga pul yetishmasligi sabab Hanna o'qishni tashlab ishlashga majbur. David detektiv Vicga qo'ng'iroq qilib, undan qizining yo'qolishiga Hannaning aloqasi bor yoki yo'qligini aniqlashni so'raydi va Hannaning ish joyida guvohlar hamda kameralardan yozib olingan materiallar Margo yo'qolgan kuni Hanna ishda bo'lganini ko'rsatadi. Umidsiz qolgan ota qizini yaxshi bilmasligini tan olishdan boshqa iloji qolmaydi. Qizining noutbukini o'chirish arafasida Davidning xayoliga qizi onlayn efirlarda aytib o'tgan sirli joyi Barbossa ko'li keladi. David tezda ko'lni xaritadan qidiradi va ko'lga yo'l xuddi Margoni oxirgi marta kamera yozib olgan yo'lda ekanligini ko'radi. Tun yarimida umidga to'lgan ota qizini qidirib Barbossa ko'li tomonga yo'lga chiqadi va joyiga yetkelgach qizining sevimli taqinchoq brilogini topadi. Tong otgach politsiya ko'l tubidan Margoning mashinasini olib chiqadi, ammo mashina bo'mbo'sh. Mashinadan faqatgina konveyerga solingan $2,500 hamda qon izlari topiladi. Qon izlari sabab politsiya Margoni yo'qolgan emas, olib qochilgan deb e'lon qiladi. Politsiya ko'ngillilarni jalb etib qizni qidira boshlaydi. Ommaviy axborot vositalarida faol yoritilganligi sabab Margoning yo'qolishi haqidagi xabar juda tez tarqaladi hamda ijtimoiy tarmoqlarda Margoni izlash nomli hashtag ommalashadi. Ko'plab insonlar hodisaga turli xil munosabat bildirishadi. Ko'plab insonlar Margoning yo'qolishida uning otasi aybdor degan fikrni aytishadi. Margoning sinfdoshlari esa o'zlarini Margoning eng yaqin do'sti deb atab, soxta ko'z yosh va soxta qayg'u bilan ijtimoiy tarmoqda mashhur bo'lishga urinishadi. O'zini gangsterlardek tutuvchi Derek ham paytdan foydalanadi va ijtimoiy tarmoqlarda Margo unga oshiq bo'lganini va Margo aslida u bilan bo'lish uchun uydan qochganligi haqida yolg'on xabar tarqatadi. Ammo David yigitchani topadi va uni do'pposlab aqlini kirgizib qo'yadi. David Derekni do'pposlagani aks etgan video YouTube'da juda tez tarqaladi va detektiv Vic Davidga izlash ishlarida aralashib politsiyaga xalaqit bermasligini aytadi. Ammo David o'z bilganidan qolmay qizini mustaqil izlashda davom etadi. Ko'l tubidan topilgan Margoning mashinasi suratlarini ko'zdan kechirayotib, David mashina ichida ukasining sevimli xokkey komandasi logotipi tushirilgan kiyimini payqab qoladi. David tezda qizning amakisi bilan yozishmalarini tekshira boshlaydi. Yozishmalarga ko'ra, David ukasi va qizi sirli bir ish bilan shug'ullanishganini hamda Margo amakisiga bo'lgan ish haqida dadasiga aytmasligini aytganini aniqlaydi. Biron narsani aniqlay olmay, ammo xayoliga turli qo'rqinchli fikrlar kelgan David ukasi va qizining yozishmalari haqida detektiv Vicga yozmoqchi bo'ladi. Ammo fikridan qaytadi. U ukasining uyiga mehmonga boradi va isbot dalillar uchun u yerda ukasiga bilintirmasdan yashirin kameralar o'rnatadi. David ukasiga qizi bilan yozishmalarini birma-bir o'qib bera boshlaydi hamda ukasini yoqasidan olib, uni kaltaklashga tushadi. Mushlashuv ko'pga cho'zilmaydi. Ukasi Davidga aslida Margo bilan o'rtalarida qo'rqinchli hech narsa bo'lmaganini, ular shunchaki birga o'tirib sigaret chekishganini, Margo onasining vafotidan so'ng otasi bu mavzuda gaplashishni xohlamagani sababli amakisi bilan dardlashib shunchaki chekishni boshlaganini aytib beradi. Margo amakisiga pianino ham onasi bilan o'tgan xotiralarni eslatganini va shu sababli ham pianino darslarini tashlaganini aytgan. Ukasidan kechirim so'rab, o'zini nafaqat yomon ota balki yomon aka ham ekanligini tan olib turgan bir paytda Davidga detektiv Vic qo'ng'iroq qiladi.
va qizning o'g'risi topilgani haqida xabar beradi. Jinoyatchi oldin sudlangan katta yoshdagi erkak bo'lib chiqadi. U internetda Margoni aslida u o'g'irlaganini va uni qanday vahshiyona yo'l bilan o'ldirganini aytib video qoldiradi hamda o'z peshonasiga o'q uzib vafot etadi. David bo'lgan voqeaga ishonmaydi, ammo politsiya Margo ishini yopadi. Bo'lgan voqeadan foydalanib qolish umidida Davidga jasadi topilmagan Margo bilan onlayn translyatsiya orqali vidolashish taklifi bilan onlayn dafn marosimi xizmati elektron xat jo'natadi. David qizi bilan bog'liq barcha videolarni onlayn dafn xizmatiga jo'natadi va shundan so'ng xizmatdan foydalangani uchun unga minnatdorchilik bildirib bir qizning rasmi paydo bo'ladi. David bu suratdagi qiz Margoning o'sha yangi orttirgan dugonasi, Pittsburglik ofitsiant qiz Hanna ekanligini tushunadi. Ozgina qidiruvlardan so'ng David Hanna ismli qizning profilidagi rasmlar aslida fotomodelga tegishli ekanligini va kimdir o'sha model qizning suratidan foydalanib soxta akkaunt ochib qizi Margoni aldaganini aniqlaydi. David bu haqda xabar berish niyatida tezda detektiv Vikka qo'ng'iroq qiladi, ammo telefonga navbatchi ofitser javob beradi. Navbatchi ofitser bilan suhbat chog'ida David detektiv Vik aytganidek, Margoning yo'qolish ishini unga politsiya rahbariyati topshirmaganligini, aslida bu ish bilan shug'ullanishni detektivning o'zi rahbarlardan so'rab olganini bilib qoladi. Davidga detektiv Vik unga yolg'on gapirgani shubhali tuyuladi va u internetdan detektiv Vik haqida yana ma'lumot izlay boshlaydi. Shu chog'da David shubhali bir narsani payqab qoladi. Margoni o'ldirganini tan olib, o'z joniga qasd qilgan odam aslida begona emas, balki detektiv Vik bir paytlar qamoq jazosini o'tab chiqqan jinoyatchilardan biri bo'lib chiqadi. Politsiya detektiv Vikni qo'lga oladi. So'roqlar chog'ida detektiv Vikning o'g'li Margoni xufiyona yoqtirib yurgani, qizga ochiqchasiga gap ocha olmay, Hanna ismi bilan soxta akkaunt ochib Margoni aldagani, soxta Hannaning saratonga chalingan onasiga rahmi kelib, Margo detektiv o'g'lining hisob raqamiga 2500 dollar o'tkazib yuborgani, buni kutmagan va aslida niyati pul bo'lmagan yigitcha jo'natilgan pulni naqd qilib berish uchun Margo o'zining sirli joyi Barbossa ko'liga ketayotganda yo'lda uni ta'qib qilib borgani, Margo tunda uni ta'qib qilib kelgan yigitdan cho'chib qochib ketgani, yigit Margoga yomonlik qilish niyati yo'qligini aytib tinchlantirish uchun qizning ortidan quvlab borib bexosdan Margoni 15 metrlik jarlikka itarib yuborgani ma'lum bo'ladi. Shuningdek, bo'lgan ishdan qo'rqib ketgan yigit onasi detektiv Vikka qo'ng'iroq qilib politsiyaga xabar berish kerakligi haqida aytgani, ammo detektiv o'g'lini qamalishidan qo'rqib hamma ishni o'zi yashirishga urinib isbot dalillarini soxtalashtirgani va nihoyat Margoni o'ldirganini tan olib o'zini otib tashlagan jinoyatchini noma'lum moddalar bilan mast qilib aybini bo'yniga olishi uchun unga bosim o'tkazgani ham aniqlanadi. So'rov davomida detektiv Vik Margo tirik yoki vafot etgani haqida aniq ma'lumotga ega emasligini, qiz yiqilganiga 5 kun bo'lgani va katta ehtimol bilan u halok bo'lgan bo'lishi mumkinligini aytadi. Tezlik bilan politsiya hamda qutqaruvchilar Margo yiqilgan jarlik oldida qutqaruv operatsiyasini boshlaydi. Margoning harakatsiz tanasini sekinlik bilan jardan olib chiqishadi. David sabrsiz holda qizning yoniga yugurib keladi, ammo qizi hali ham nafas olmagan holda jim yotadi. Film so'ngida David tirik qolgan qiziga surat jo'natadi. Ushbu suratda u Margo bilan birga kasalxonada. David qiziga u bilan faxrlanish haqida yozadi va agar hayot bo'lganida onasi ham u bilan faxrlangan bo'lardi deb qo'shib qo'yadi. Videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha.